rustam azimov turkiyaga sarmoya istab keldi turk shirkatlari o'zbekistonga pul kiritishga oshiqmayotir mikrofon <imitation> oldida zamira shukur yigirma yettinchi yigirma sakkizinchi fevral kunlari o'zbekiston bosh vaziri o'rinbosari rustam azimov boshchiligidagi rasmiy delegatsiya anqara rasmiylari va turk tadbirkorlari bilan uchrashuvlar o'tkazdi ushbu muzokaralardan bevosita xabardor mulozimning ozodlikka aytishicha delegatsiya tarkibining o'zi yoqining turkiyaga sarmoya va kredit so'rab kelganini ko'rsatadi safar yaxshi davom etyapti kecha prezident erdog'an bilan uchrashuv juda chiroyli o'tdi o'zbek turk munosabatlari qayta tiklanyapti deyish mumkin dedi istanbuldagi muzokaralarga aloqador o'zbek mulozimi ozodlikka ma'lum bo'lishicha o'zbekiston delegatsiyasi turkiyaga beshta konkret yo'nalishda sarmoya jalb qilish rejasida natija istab kelgan birinchisi turkiyadagi yirik farmatsevtika shirkatlari bilan qo'shma korxonalar tuzish taklifi dori darmon rahbari shu maqsadda delegatsiyaga kirgan qolgan yo'nalishlar teri galanteriya ximiya va aniqrog'i maishiy ximiya shuningdek to'qimachilik sohasidagi yirik turk shirkatlari investitsiyasini o'zbekistonga jalb qilish ular bilan qo'shma korxonalar tuzish taklifi mirziyoyev har kuni tungi soat o'n birda vazir va elchilar bilan selektor o'tkazib bugun qancha sarmoya topding kim kelyapti deb qattiq so'roq javob qilyapti shunga azimov nima qilib bo'lsa ham turklarni sarmoya kiritishga ko'ndirishga urinmoqda dedi ozodlik bilan suhbatda muzokaralardan yaxshi xabardor mulozim istanbul uchrashuvlari davomida o'zbekiston hukumatining investitsion dasturi taqdim qilingan va toshkent delegatsiyasi mamlakatda xorij sarmoyasi uchun muhitning yaxshilanayotgani xususan bir qator yangi erkin iqtisodiy hududlar tashkil etilayotganini batafsil tushuntirgan turk rasmiylari va ishbilarmonlari bilan so'zlashuvlar iliq o'tayotganiga qaramay ozodlikning istanbuldagi manbalari ta'kidicha hozircha na anqara hukumati va na turk shirkatlari o'zbekistonga kredit berish yoki sarmoya kiritish so'roviga aniq javob qaytarmagan o'zbekiston rasmiylari turk sarmoyadorlari uchun hech qanaqa muammo bo'lmasligi viza konvertatsiya haqlari kafolatlanishi erkin iqtisodiy hududlarda boj va soliq imtiyozlari berilajagini qayta qayta ta'kidlash qaramay hozircha azimov toshkentga quruq qo'l bilan qaytadigan ko'rinadi deydi ozodlik manbalari oldingi prezidentdan qolgan juda kuchli stereotiplar bor turklar bu gaplardan keyin o'zbekistonga yugurib ketayotgani yo'q bunga hali ancha vaqt ancha mehmonga borib kelishlar osh yeb ziyorat qilishlar kerak bo'ladi yirik turk shirkatlaridan sarmoya so'rab har hafta qaysidir mamlakatdan bir delegatsiya keladi uyog'i afrika bu yog'i suriya va boshqa arab davlatlari bolqondagilar hammasi ber ber deb keladi bitta farqimiz bular markaziy osiyo o'zbekistonni ota yurtim deb biladi va shunga biroz qiziqishi bor xolos dedi ozodlik suhbatlashgan o'zbek delegatsiyasiga yaqin mulozim ikki ming uchinchi yilda o'zbekistonda faoliyat boshlab ikki ming o'n birinchi yilda og'ir iqtisodiy jinoyatlarda ayblanish ortidan oltmish million dollarlik sarmoyasini tashlab mamlakatni tark etishga majbur bo'lgan gunesh tekstil shirkati sohibi vohid gunesh rustam azimov safaridan so'ng turk sarmoyasining o'zbekistonga qaytish istiqboliga ishonchsizlik bildirdi turkiyadan hech bir tekstilchi hech bir yatirimji Özbekistan'a gitmeyecek. Bunu basa basa söylüyorum. Gitse bile hiçbir yatırım yapmayacak. Kendisi oraya risk almayacak. Türkiye'nin artık bir yerde harcayacağı bir dolar fazla parası yok. Dedi azatlik bilen 28. fevral günü sohbette Türkiye'li tedbirkar Vahid Güneş.